Baxtli inson hech qachon birovga azor bermaydi va birovning hayotiga aralashmaydi. Chunki uni bunga vaqti yo'q. Boshqalarning hayotiga aralashib, azob berish bu baxtsiz insonning ishi. Shunday ekan, undaylar bilan kurashmang. Aksincha, baxt tilang va yo'lingizda davom eting. Bilmaymiz, kimning qancha umri qolgan, zero shunday ekan, bu go'zal hayotda faqat o'zingiz bilan ishlang. Rivojlaning. Qo'lingizdan kelsa yaxshilik qiling. Qo'lingizdan kelmasa yomonlik ham qilmang. Chunki oldinda har birini to'lovi bor. O'zingizni kuningiz, vaqtingiz va umringiz bilan yashang.